Assalomu alaykum. Skidkani zo'rini qildirdik. Albatta Grand Plazaning podvalda Grand do'kondan. Har doimgidek yangi qurilgan machitlar tepada do'stlar. Mostning tagida tushganlaringda do'stlar, har doimgidek Grand Plazaning podvalida gilamlar bor. Hoziringlar. Qani skidkani zo'rini qildiramiz. Ikegin sovg'alar juda ham ko'p do'stlar. Ya'ni siz misol deylik 1 million, 1,5 million gilam olsangiz, albatta sizni o'sha qimmatbaho sovg'alar kutib turibdi. O'sha kir yuvish mashinasi, bir nima televizor, mebel bor. O'tgan hafta do'stlar o'sha g'olib bilan aniqlagandik. Bir akamiz nechidir millionga gilam olgan ekan. Mana evaziga omadlari kelib, zo'r mebelni shunchaki sohibi bo'ldi. Bu ham barabatda omad. Bo'lmasa Grand Plazadan Jamshid aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalom. Xushdagi. Assalomu alaykum. Qani Elbek aka? Elbek ham safardalar. Safar ketdilarmi? Bugun siz bo'lasiz, za rulyom. Bugun narxlar bilasizmi o'zi? Endi qo'ldan kelgancha. Yo Elbek Pastga aytib o'tishim mumkin-da. Keyin buni taqaylik-da. Qani? Eski taqola bola. Baraka topsinlar. Gilam xarid qildik. Haqiqatdan shu divanni yutdik biza. Haqiqat ekan. Kelinglar gilamlardan olinglar. Gilamlar sifatlari yaxshi, vibrlar juda ham ko'p ekan. O'zi biza ikkinchi marta kelib oldik. Gilamni bundan oldin kelganda shoper narsalar ham berishuvdi priziga. Bugun mana gilamni anaqa yutdik. Yaxshi mebel yutdik. Baraka topinglar. Buyursin. Ishinglarga rivoj bersin. Yaxshi kunlarga ishlating. Katta o'yinda ham yutuqlar yutishingiz. Yana kelamiz hali. Katta o'yin ham bor, xudo xolasa 31-marta. Xudo xolasa. Unga ham omad tilaymiz. Olib chiqib ortib beringlar. Mana bunday qilaylik. Oppa. Tayyormisiz bo'lmasa? Tayyor, boshladik. Xabaringiz bormidi bundan? Bulardan hammasidan xabarimiz bor. Nechinchida nima qilinardi? Qarang. Yangi hafta, yangi chegirmalar. Yangi o'yinlarimiz xuddiki o'zingiz bilasiz bunisidan, hammasidan xabardorsiz boshidan. Endi xudo xolasa yangi chegirmalarimizni ertadan 4-fevraldan 21-fevralgacha o'yin o'ynaymiz. Xudo xolasa o'yinga eng 21-gacha mana shu katta zalga ugologimizda o'ynaladi va yaxshi ekan. xuddiki ikkita 43 diagonalli televizor ham qo'yganmiz. Qarang, buni olish uchun nimalar qilishim kerak? Qanaqa klient bo'lishim kerak? Nechta pulga gilam olishim kerak? Do'konimizga kelgan mijozlarimizga 1 milliondan oshiq savdo qilishlari kerak. O'shanda ism familiya yoziladi, nomer yozib qo'yamiz, albatta. Nomer yozib qo'yib, o'sha 21-da keyin o'ynaymiz. Adashmayapsizmi? Yo'q. Aniq-a? Aniq. Mana javob, mana. Javob qarang, buni shunda o'sha bizdan xarid qilgan mijozlarimiz orasida o'ynaymiz. Mana shu uголокka. Qaysi kunligi noma'lum-a? Yo'q, 21-gacha xarid qilinganlar. 21-fevralgacha xarid qilganlar. Xuddiki. Bo'ldi. Qarang, yana bir adashishingiz mumkin, balki Elbekga qaysi kundir belgilangan bo'lsa kerak bunga. Yo'q, 21. Ne qilaylik? Gilamlarda Elbekga skidka narxda aytgandan ham sal narxlarni kelishib aytaveramiz endi. Bo'ldi, endi yo'li bizamiz endi. Xo'p, gilam nechta turi bor? Endi xuddiki bu chegirmalarimizga qo'yayotganimizni xili ko'payib ketdi. Xili ko'payib ketdi, aka. Xudo xolasa mana o'zingiz baho berasiz. Shuncha yildan beri bilamiz xuddiki. Sizni ham ozmi ko'pmi siz o'zi anaqa ekspertlar qatoriga qo'shsak bo'ladi, to'g'rimi? Jamshid akani taniganlar bormi? Birinchi abzorlarimiz birinchi kelardi akamiz. Mana bugun do'stlar Jamshid aka zarulyom. Qani xudo xolasa tanishiramizmi? Mana bismillahirrohmanirrohim. Mana assalomu alaykum. Mana Oyatullo ukamizni sho'ttalar, bosh rollar. O'zi ariq bo'lganini ko'p ish qiladi. Ya, unaqa. 2 ga 3 gilamlarimiz, 2 ga 3 Samarqandda to'qilgan gilamlarimiz 260 ming so'm. Ana o'zi nima deydi? Qotmada? Ha, chayir. 260 ming so'mdan. 260 ming so'm. To'qilgan gilamlar, bu palos emas. Palos emas. Xo'p, 2,5 ga 3,5. 450 ming so'm. Ana. 2,5 ga 3,5 450 ming so'm. Jamshid aka sifatiga o'zingiz nima deysiz aka? Endi qarang, xuddiki savolingiz yaxshi-da. Savolingiz yaxshi. Mana shu gilamni, shoshmang. Mana shu gilamni, mana to'qilganligiga. Mana shu yaqinga olib keling-da. Bu narsa to'qilganligiga urg'u berishimizdan ilojimiz yo'q. Ko'p joylarda palos yopishtirilgan kley bo'ladi. Bu to'qilgan kley. Xo'p. 2,5 ga 4 gilamimiz.
550 ming so'm. 2,5 ga to'g'ri 550 ming so'm. Bu menimcha 5 ochilib ketdi. Nechi bu? Razmerda adashmang. 2,5 ga 5 ochilib ketdi. Bular 750 ming so'm ochildi. Mana to'rlar. Adashmasdan, ha? Ha, unisini keyin aniq qilib olamiz. Ko'ringlar, gilamlarni ko'ringlar. Sifatini ko'ringlar. 2,5 ga 5 dadimizda mana 750 ming so'm. Mana ko'ringlar qanaqa gilam. Rangini, tinuvligini ko'ringlar. Hech qanaqa surkalib ketmagan, hech qanaqa tinuv aniq mayda gulli gilamlarimiz. Endi bu shokildali ekan, ha? 3 ga 4 shokildali gilamlarimizni ko'ringlar. Xo'p, bu 900 ming so'm 3 ga 4 shokildali. Mana. xil qo'yamiz. Keyingisi? Buni ham arzon qildik. To'g'ri? Skidka. Yana arzon qilamiz. Yana arzon. Ha. 650 ming qo'ydik. Ana. Sen xalq Elbek ham yo'qmilar? Xurshdagi. Biz ham ozgina u anaqa qilaylik. 650 ming so'm. Ha, ko'rib turgan bo'lsangiz xafa bo'lmaysiz. Xafa bo'lmaysiz. Tashladik o'zimiz. Xafa bo'lmang ko'rib turgan. Bo'lsa, telefon qilib, telefon 3 ga 5 larimizni ko'ringlar. Elbek aka. 800 ming so'm. Ana. 800 ming so'm Xurshdagi. 800 ming so'm. 800 ming so'm 3 ga 5'imizni. Mana. Bo'lsa. Mana. Hurmatli mijozlar, ko'ringlar, o'zingizlar baho beringlar. Bu hammasi 21 fevralgacha. Xurshdagi. Fevralgacha. O'shanda Xudo xolasa o'zingiz boshchiligingizda o'sha o'yinlarni ham o'ynaymiz. Xudo xolasa, inshaalloh. Mana 3 ga 6'larimizda ketdi. 1 million 100 ming so'm. 3 ga 6'lar 1 million 100 ming so'm. Bu razmerda endi aniq adashib ketmayapsizmi? yo'q. Kim kelib so'rasa, Jamshid ismim hammasi anaqa kelib so'raversa mana. Mana. Necha? Ketdi. 3 ga 7'imiz. 1 million 300 ming so'm. 1 million 300 ming. Bariga baraka. Ya, bo'lsa. Bu yana aytilgan narxlar oxirgi narxlar bo'lyapti, to'g'rimi Jamshid aka? Yo'q, bu oxirgi narx. Xurshdagi. Do'stlar, shu yerda kamera qani? Kamera. Xullas, do'stlar qaranglar, hozir bu skidka qildiryapmiz-ku. Sababi eng oxirgi narxlarda chiqaryapmiz-da, chunki misol uchun hozir gilam sohasida endi videolar juda ham ko'p-da. O'shaning uchun biza ertaga nima deydi? O'sha haqiqatdan xalqni manfaatida arzon qilamiz dedikmi? Arzon qilyapmiz. Bemalol narx-navodan solishib ko'ringlar. Xudo xolasa, Grand Plaza podvaldagi narx-navolar sizlarni aniq uyaltirmaydi. Aniq uyaltirmaydi. Chunki sabab 3-4 yildan beri mana shu yerda biz reklama qilyapmiz, xalqqa ko'rsatib beryapmiz. Baribir orasida misol uchun 100 ta odamdan 90 tasi rozi bo'lsa, 10 tasi negativ bo'ladi. Albatta. Ha, o'shanga biz ahamiyat bermaymiz-da. Bizni qilgan ishimiz faqat Xudo bilsa bo'ldi. Boshqa biz isbotlashimiz shart emas. Shu bois ichingizda kiringiz bo'lgan bo'lsa, negativ yozmoqchi bo'lsangiz, sal uyaling. Negativ yozishdan oldin o'zingizga savol bering. Hayotda men o'zi kimman, nima uchun negativ yozyapman deb o'zingizga savol berishingiz kerak-da. Hayotda pozitivniy insonlar, hayotga siz qanchalik chiroyli boqsangiz, hayot sizga shuncha chiroyli boqadi. Agar siz hayotda har kuni negativlik qilaversangiz, hayot sizga negativdan iborat bo'ladi. O'sish bo'lmaydi. Shuni har doim yodda tuting. Jigar. Xurshdagi davom etamiz. 3 ga 8. Qani? 3 ga 8'imiz 1,5 million so'm. Ana. 3 ga 8. 1,5 million so'm. 1,5 million so'm 3 ga 8'imiz. Keyingilari. Bu ham shu 3 ga 8 mi? Bu ham 3 ga 8. Internet boriga shukur. Endi Xurshdagi bitta yetib o'tib ketdik. Bularning chegarasi bor. Chegarasi bor, ha? Bir-ikki mijozlarimiz so'rashyapti, bormi bor? Yo'q, bu ketib tugab qolishi ehtimoli bor. Oldindan uzr so'raymiz. Chunki mijozlarimiz kelishyapti, 2 ta, 3 ta, 4 ta olib ketishyapti. Qanaqadir belavzlikda ayblab anaqa qo'yib qo'yishmasin. Chunki bu gilamlarimizda hammasi chegarasi bor. Hamma narsaning boshi bo'lganda oxiri bor. Shuning uchun biz mana haftani sal cho'zdik. Hafta emas, уже 2 haftaga qo'yibamiz. Undan shuga ulgurib qolinglar, tezroq harakat qilinglar. Xudo xolasa. Hali bular tugagani yo'q. Hali yana gilamlarimiz bor. Ana endi qalin, sifatli HB gilamlarimizga o'tamiz. Xurshdagi. 3 ga 2 gilamlarimiz 800 ming so'mdan 800 ming so'm. 1 million 800, 1,5 million sotilgan gilamlarimiz 800 ming so'mdan Xurshdagi. Barakasini bersin. Ko'ringlar. Shu internet chiqqaniga ming rahmat. Sababi xalq bilyapti narxlarni-da. Albatta. Boshqa do'konga borib aldanib qolishmaydi. Albatta. To'g'rimi? Albatta. Narx bilmasa borku, shu klientlar shunda aldavoradigan mijozlarim bor-da, do'konlar. Ukam, bu yoqdan keling. Men bu narsani ozgina yaqinroqdan tushuntirib o'tib ketaylik, nimaligini. Ko'ringlar. Mana bu qalinliklarni ko'ringlar. Nima to'g'risida gap ketayotganiga e'tibor beringlar, iltimos. Bizga gapirib qolishimiz mumkin, lekin ertaga do'konimizga kelganda shu narsani ko'rsat menga. Mana shu narsani 800 ming so'm qilib bergansan deyishga haqqinglar bor. Mana shu qalin gilamlarimiz
800 ming so'm 3/2si. 3/2si xuddi aka. Xo'p, davom etamiz. Bu 4/3mi? Ko'ringlar, mana poliesterda Polyester. 2 million 300 ming so'm. Polyester gilammi? 3/4 polyester 2 million 300 ming so'm. Bu 3 million 3,5 millionlik gilamlar. Mana ular qaranglar. Mana qaranglar. Ko'ringlar, o'zingizlar baho beringlar. Gilamni oldilarda, to'g'rimi bular? Albatta, albatta. Albatta. 2 million 300 ming so'mdan 3/4. Endi 3/5 lar ochiladi. 2 million 800 ming so'mdan. Ana bo'lmasa. 2 million 800 ming so'mdan 3/5 gilamlar, xudo xolisa. Iltimos, yana aytaman, chegaralangan bu narsadan ham anaqa bor, yo'q, anaqalarini ko'rasizlar. Aha. 3/5,5 mana ochib ko'ringlar. Og'ira. Bu 3 million so'm. 3/5,5, 5 emas, 5,5. Mana 6si ochildi. 3 million 200 ming so'm. Aha, qani? Ha, yordam bering. 3/6si. Ana. Ko'ringlar, sifatini ko'ringlar. Haqiqatan juda chiroyli. Ulushdagi nima deysiz? Yo'q, haqiqatan real nima Xo'p, chiroyli. endi yana bitta to'xtalish. 3 Narxiga ga to'g'ri mana shu. Qalinlik bo'yicha xuddiki mana o'zingizdan bir ko'ring-da. Bir baho bering-da. Qarang, narxiga arziydigan gilam. Narxiga arziydi. Nima deysiz o'zingiz xuddiki? Mana o'zingiz nima deysiz? Zo'r. Shuncha yildan beri bilamiz xuddiki. Foydalanish kerak aka. Mana okajon, mana shu 3 ga to'g'ri gilamlarimiz kelyapti. Bismillah. Mana 4,5 million sotilgan, 3 million qo'ydik 4 ga uchun. Deb barakasini bersin. Mana ko'rsharing. O'ta qalin, o'ta qalin. Xo'p, mana 3 ga 5imiz, 3,5 million so'm. Bular 5,5 million sotiladi bu gilamlar. Bering do'stlar. Sifatga O'ta qalin gilamlar. Ochayotgan gilamlarimizni shu vaqt oralig'ida bizni ko'rsatib, javob berib o'tib ketamiz. Imini gullarga ham e'tibor beringlar. Like'larni ayamanglar, kelinglar, bosinglar, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Ochinglar, 3 ga 5. Ochinglar. 3,5 million so'm. Akril. Bunisi? Akril. Bu ham akril. 3,5 million so'm 3 ga 5. Lekin ular qarang, haqiqatan bori, bular sanoqli-da, to'g'rimi? Bular sanoqli. Xuddiki bular sanoqli. Bu gilamlarning o'zi zavoddan chiqishi sanoqli chiqadi. Xudo xolasa endi qo'ldan kelgancha xuddiki. Endi bitta gap aytaman, like nima uchun so'raymiz? Like bosing, sababi mana shu kimdir mo'ljali 3,5 millionlik gilam, masalan 6 million gilamlarni, masalan kimdir 4 millionga olgisi keladi, kimdir 5 millionlarni 3,5 millionga olgisi keladi. Like so'rash sababi mana shu videom shu insonlarga yetib borsa, bu qolgan pul o'zi yoniga qoladi, duo qilib qo'yishadi. Bu savobi sizga ham, bizga ham o'tadi. Ko'proq insonlar jalb qilinsa, ko'proq odamlar bo'lsa. Chunki bu yoqda masalan yolg'on yo'q-da. Masalan haqiqatda mana bu gilamlar ko'radigan bo'lsangiz, solishib ko'radigan bo'lsangiz, narxidan do'stlar ancha yaxshi. Endi bizni kommentariyatimizga kirib yozadiganlar biladi, qarg'an ko'zini qarg'a cho'kaydi deganda. Albatta. Xafa bo'lmaysizlar akalar. Ko'ring, naqd qilib ko'ring. Mana biz xalq tomonda shu mahsulotni arzonlashtirib qilib beryapmiz. Shu bois o'zingiz to'g'ri tushunasizlar, bitta like bosib qo'yasiz ushbu videomizni. Arzonlashtirishdan tashqari xuddiki yana bizni do'konimizga kelgan mijozlarimizni rahbarlantiramiz. Qanaqa sovg'a orqali? Rag'batlantirib, ko'ngilligini ozgina ko'tarsak, bizdan baxtli inson yo'q. Xudo xolasa. Yana bitta anaqa e'lonim bor edi siz uchun. Men siz uchun emas, muhtaram xalq uchun. Bizni mana men aytayapman, ismim Jamshid. Bizni do'konga 3 ta 4 ta gap so'zini eplab gapiradigan yaxshi gilam sotuvchi bolalar kerak bizga. Bu e'lon butun O'zbekistonga mana biz aytamiz, yaxshi, muomalasi shirin, klientlar bilan gaplasha oladigan bizga ishchilar kerak 3-4 ta. Xudo xolasa hech narsasidan xafa qilmaymiz. Bu do'kondan faqat xursand bo'lib ketadigan bo'ladi inshaalloh. Hamma gap o'zini qo'lida. Ishlab ketish ham boshqasi ham. Agar qanaqadir qiziqish bo'lsa, bajonil kelinglar, kutamiz. Hammaga omad, yaxshini ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.